Bugün siz bilan mana shunaqa narsa tayyorlashni o'rgana olamiz. Buning uchun nima qilamiz? Biz o'zimizning kerakli fayllarni tashlab olamiz. Bu baliq va bundan keyingi ikkinchi nimamiz? Bunisi esa mana shu suvda yurgan kema. Buni biz yengil fayl qilib tashlab olamiz. Tashlaganimizdan keyin buni tashlab olamiz va uning ustiga baliqimizni tashlaymiz. Baliq tashlaymiz. Lekin ko'rib turganingizdek, baliqni tashlaganimda mana bunaqa qora bo'lib ko'rinib qolyapti, xunuk bo'lib. Buni nima qilamiz? Biz buni belgilab olib, istasak select object, to есть select subject qilib bunday belgilab olsak bo'ladi yoki mana bu yerdan kirib o'chirib chiqsak ham bo'ladi, lekin hozir sizga buni to'g'ri yo'lini ko'rsataman. Olamizda baliqni belgilab, obyektni belgilab olamizda selectga o'tib, select subject qilamiz. Qilganimizdan keyin bizani baliqimizni bu belgilab oladi va biz buni maska qilamiz. Maska qilganimizdan keyin bizda mana bunaqa uje ajralgan baliq bo'ladi. Va biz bunu xuddi suvda yurayotgandek qilishimiz kerak. Buning uchun nima qilamiz? Bizda olamizda baliq belgilab, mana bu FX tugmasini bosib, blending optionni bos ustiga bos olamiz. FX ga kirib, blending optionni belgilab olamiz. Belgilab olganimizdan keyin bizda mana bu yerda mana shunaqa nastroyka chiqadi. Xo'sh, bu nastroykalarni nima o'zi qanaqa ish qiladi, boshqa qiladi? Siz buni borku hozir tushuntirganim bilan unaqa maksimal daraja tushunmaysiz. Buni lutsi praktika qilganingizda chapga o'nga tortib ko'rganingizda o'zingiz bila olasiz. Xo'sh, biz bitga o'tamizdan endi buni sal prozrachniroq qo'yishimiz kerak. Pasuchi qarang, Abdulaziz, mana bu yerda biz mana bu yerda qiladigan ishimiz borku, mana mana bu qiladigan ishimizni bu yerdagi ruchnoy versiyasi. Tushundingiz-a? Bu yerda siz ruchnoy shuni qilsangiz bo'ladi. Mamda tortib pasaytirib, yo bunday qilib yo'qotsangiz bo'ladi. Bu ruchnoy versiyasi. Buni biz to'g'rilab olish uchun nima qilamiz? Mana oqni belgilab olaman, Ctrl bosaman deb chaproqqa tortaman. Ctrlni Alt bosaman deb, Alt deb bosib. Agar o'zini tortsangiz, Cell bitta qilib tortib yuboradi-da, unaqa emas-da. Alt deb bosib, mana bu yerdan nastroyka qilib olamiz o'zimiz. Ko'rinar, ko'rmas, ko'rsa Ha. Altni bosasiz mana. Altni bosimda tortsangiz, qarang, prozrachniroq bo'lib ketyapti mana baliq ham. Bu yerdan ham ozgincha tortsangiz, mana ko'rinar, ko'rinmas bo'lyapti. Va shotga o'zimizga moslashtirib olamiz. Buni mundoqroq qilib tortib, bu yerdan ozgincha tortib, ruchnoy qilinadi-da bu yerda, tushunasizmi? Ruchnoy qilib, mana bu yerdan opacity'sini ozgincha tushiramiz. Yoki mana bu yerdagi nastroykalardan foydalanamiz. Ya'ni qo'shimcha nastroykalar bor. Optimum mana shunda belgilab, qo'shimcha nastroykasidan foydalansak bo'ladi mana. Qaysi biri to'g'ri kelsa? Mana qilib topib olamiz. Lekin bu yerda tushmadi, shuncha opacity'ni o'zimiz ozgincha tushirib olamiz. Va mana bu yerdan ham ozgincha shuni to'g'rilab olamiz. Bo'ldi, okey tugmasini bosamiz. Bosib olganimizdan keyin mana baliq bu yoqda bizda turibdi, faqat kemaning ustida bilinib qolyapti, kema ustiga chiqib qolyapti va biz baliqning maskasini belgilab olamiz-da. Mana bu yerdan brush tanlab olib, brush bilan o'chirib chiqamiz kema turgan joylarni, mana bunday qilib o'chirib chiqamiz. Va apaytisini ozgincha tushiramiz mana bunday qilib. Bilinar bilinmas qilib tushiramiz. Shunaqa o'ynatib, o'zimizga kerakli versiyasini chiqarib olguncha qilamiz. Mana bu yerdan maskani topib, maskani belgilab, dum tarafini ham ozgincha o'chirib olaman. Sababi tiniqroq bo'lib qolgan, shu joyini kamaytirib olaman ozgincha. Va qo'llarini, barmoqlari turgan joyda ham ozgincha anaqa kamaytiraman. Xuddi realniroq bo'lishi uchun. Va ko'rib turibman, bu yerda hozir mana bu kema hammasi yaxshi turibdi-da, lekin suv bilan unaqa mana bu baliq tushmayapti. Shuning uchun biz Ctrl L ni bosib olib, suv yorqisini ozgincha oshiramiz. Yorqisini oshirib, qoraligini ham sal to'g'rilaymiz.
To'g'ri baliq o'tga tushish uchun. Okey, mana balig'imiz ham tayyor va buni biz olamiz-da. Olib turib, mana bunday qilib belgilab. Qaranglar, bitta xato qildim men boshda. Men buni bu yog'ini o'chirib yordim-da, lekin men bu yoqqa ko'proq qo'ymoqchi edim, esimdan chiqdi. Shuning uchun anaqa buni yana to'g'rilab olamiz. Bunday olib turib, kattalashtirib mashitga to'g'rilab olamiz. Va men bu joylarini qaytadan joyiga qaytarib qo'yamiz. Buning uchun biz oqni tanlaymiz. Maskani belgilab olib va shu joylarini kesib to'g'rilab u qaytarib olamiz. Va hammasi bir xil bo'lib qolmasligi uchun Ctrl U ni bosib, rangini sal boshqacharoq qilib qo'yamiz. Va buni bu yoqdan yana bitta kopiya qilib, buni sal kichkinaroq qilamiz. Buni kichkinaroq qilib, mana bundayroq qilamiz de. Va buni opacity'sini kamaytiramiz. Nimaga? Xuddi bu pastroq pasta glubinadan xuddi past bundan ham pastroqda yurganini ko'rsatishdi va buni ham shunga moslashtirib olamiz. Opacity'sini ozgina tushirib, xuddi past bunda mana bu baliqdan ham pastda turgandek qilib tayyorlab olishimiz kerak. Mana bundoq buni sal xiroroq qilamiz. Mana. Tayyor. Ko'rib turganlaringizda mana chiroyli narsa chiqdi. Balig'imiz kichkina bo'lib qoldi. Pas uchib kichkina bo'lib qoldi, lekin biz buni katta qilsak bo'ladi. Endi situatsiyaga qaraysizlar. Mana odamlar ham yaxshi turibdi. Va buni bo'l, ya'ni realistikroq chiqish uchun biz olamiz de. Layer ochib, uni qora qilib, o'sha aytganimda filtrga kirib, noise tanlab, add noise qilib, undoq turib, bu odamda bu yoqda mana bu yerda kerilisini tanlab olib va buni opacity'sini ozgincha tushirib olamiz. Ko'rib turganlaringizda mana ozgina murachniroq ko'rinishni berdi va qororoq variantini berdi. Yaxshi chiqdi, mana shunaqa narsa qilib oldik mana. Endi keyingi darsda boshqa ishlarni qilib ko'ramiz, xudo xolasa.